alayhissalom Bani Isroil bozorlaridan birida yursa, bir odam kelib, Alloh uchun pul berdi. Hazrat Xizr alayhissalom yig'lab dedilar. Yo'q pul, bir tiyin yo'q Xizr alayhissalomda. Pulim yo'q edi-yu, birodar. Allohga iymon keltirgan bo'lsang, Alloh uchun ber. Hazrat Xizr alayhissalom aytdilar, meni sotgin. Hech pulga olsa olgin, men Alloh uchun deganingda rad qila olmayman. Qul bozoriga olib keldi. Haligi sohilni ham qarang haligini. Qul bozoriga olib kelib 400 dirhamga sotdi Xizr alayhissalomni. Rozimisan dedilar Xizr alayhissalom. Roziman, Xudoga shukr, haqiqiy yaxshi odam ekansan deb ketdi. O'tiribdilar Xizr alayhissalom, qari yoshlari ish buyurmaydi sotib olgan xo'jayin. Non yemayman birodar, meni ishlatgin. Men qul bo'lsam, menga ish buyurmasang, men yevursam nima bo'ladi? Men yemayman to ishlamasdan dedilar. Xo'jayin aytdi, mana shu toshni 6 ta yigit ko'tara olmayotgandi. Men kelganimcha shuni bir surib qo'ying. Xizr alayhissalom, "Ya Rabbi, o'zing kuch-quvvat berdim, halini bir chakkani uzoqroqga surib qo'ydilar." Buni ko'rib xo'jayini hayron bo'ldilar-da, yana aytdilar, yana bir og'irroq ishni buyurdilar. Yana kelganimcha mana shu ishni qilib qo'ying. Shu 3 kun 4 kun safarga ketganlarida kelsalarki, hali ish joyida bo'lib, a'lo darajada bo'lib turibdi. Alloh uchun aytgin, sen kimsan dedilar. Xizr alayhissalom aytdilar, sir bekitayotgandim, Alloh uchun deganingda aytaman. Men Alloh uchun deganlar joyda to'g'risini aytaman. Men payg'ambarman, nabiyullohman. Yig'ladi hali xo'jayin. Meni kechiring. Ey Allohning nabiysi, sizga qiyin-qiyin mashaqqatli ishlarni buyuribman. Alloh onam va otam fido bo'lsin, ey Allohning payg'ambari, meni kechiring. Alloh uchun kechiring. Ey birodar, albatta kechiraman. Men seni oldingda hech qanday xatoying yo'q. Men o'zimni qayta qutqazdirib oldim. Qiyomatda ey Xizr, meni nomimni aytganda ham bir narsa qila olmading degan so'zga Allohning oldida nima deyman deb o'zimni sotib puliga gadoga berdim. Ozodsiz Alloh uchun ozod qilib yubordi. Xizr alayhissalom aytdilar: Alhamdulillahillazi awsaqani fil ubudiyyati summa najjani minha. Allohga hamd sano bo'lsin, oldin qul qilib sottirib, qul qilib sinadi va sen yana o'zi najot berdi deb yana yo'llarda davom etib ketgan ekanlar. Ey birodar azizlar, bizni ko'p ishlarimiz g'alatiroq. Musulmonmiz, u bu deymiz-u. Bir xristanga bir musulmon aytgan ekan, senlar Xudodan ko'ra pulni yaxshiroq ko'rasanlar. Biz musulmonlarimizni ham ichida shunaqalar bor. Xudo, Alloh, Rabbim deyishadi-yu, pulni yaxshi ko'rishadi baribir. Allohdan ko'ra. Bu aniq. Alloh uchun deganda ters bo'lib o'tirishadi. Bunga berib bo'lmaydi, bermayam, birovni birov qaytarib yuboradi yana. Ey inson, o'shani o'rnida san bo'lsang nima qilarding? U o'zi qanaqa? Nima? O'zi javobini beraveradi. Sandan qo'lini cho'zdi, qo'li qaytarma, yaxshi emas. Bir tiyin bo'lsa ham ber. Alloh uchun deyapti. Shunday ta'lim oling. Baxillik yot, xasislik yot. Ertaga bo'lmay qolasiz-ku, o'sha narsa qoladi-yu, o'sha qoladi-yu. O'sha qog'oz qoladi sizdan, o'sha tanga qoladi. O'sha tangani o'sha gadoga berganingiz sizga hamroh bo'lib go'rga kiradi, aziz do'stim. Axir bundoq joningizni ham yaxshi ko'ring. Joningizni ham yaxshi ko'ring puldan ko'ra, mol dunyodan ko'ra. Mana u yurib turgan joningizni, iymon e'tiqodingizni ulug'lang. Alloh taolo hammamizni rushdi hidoyat, iymon e'tiqodda mustahkam aylasin.